Voy, voy, voy. Uy kami kami. Assalomu alaykum. Farina, yaxshi Yiqilib keldim. tushmang. Charchamayapsizmi? Yaxshi. Zo'rmi? Baylando bo'lyaptimi? Baylandi. Ispancha raqs bo'lyaptimi? Yoqyaptimi? Mana bunaqasiga o'ynashyaptimi? Voy, siz qo'shdingiz bo'lar kerak. Bo'lar. Farina. Bu Nima bu? Bu kameraga qarab gapiring. Mana kamera. Bu yerda emas kamera, bos. Yo'q, mana salom ko'rsatuv boshlandi. Nima hozir? Hop, to'g'ri, qizi chiroyli. Hop, mayli, chiroyli. Lekin tomoshabinlarimiz ham bizni intiqlik bilan kutib Albatta. turishibdi. Ular ham chiroyli-yu. Albatta. Albatta bo'lsa salomlashing. Men hech qachon qizlarga Bahona qaramayman. topmang, salomlashing. Qizlarga qaramayman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Kayfiyatinglar yaxshimi? Mana bugun juda bir ochilib, chiroyli bo'lib ketibsizlar. Ayniqsa qizil kiyiminglar bugun shunday yarashibdi o'zinglarga. Ko'rsatuv boshladik mana. Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Siz milliy telekanalda bunchalar zo'r ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz. Ha, bo'pti. Biz bilan